suyanadigan zot yagona Alloh. Alloh aytadi, "Bandam menga suyanganligini men bilsam" deydi. Alloh biladi o'zi. İçingizdan, qalbingizdan nima o'tayotganini biladi. "Bandam bir bandaga emas, menga suyansa" deydi. "Har qanday vaziyatda unga chiqadigan yo'l ko'rsatib qo'yaman" deydi. Agar banda Allohni qo'yib kimgadir suyansa, davlatga suyansa, o'zini kursisiga suyansa, puliga, obro'siga suyansa, o'sha joydan unga zarar yetkazaman deydi. O'zbekda ajoyib maqol bor, mana shuni ma'nosi shu. Ishongan tog'da kiyik yotmaydi deydi. Mana shu ma'nosi shu. Bizi ishongan tog'imiz Alloh bo'lishi kerak. Bo'ldi. Vazifani qilishimiz kerak. Bizi ishongan tog'imiz Alloh bo'lishi kerak.